Hurmatli подписчик lar, hozir sizlarga бэушный diska и balonlar haqida полный обзор etib o'taman. Baholari и diska dizaynlari, balon, родной balonlar ham, yumshoq balonlar ham arzon narxlarda, чёткий bahoda aytib beramiz. Bir qator eshitib, ko'rib baho berib o'tishlari mumkin. Birinchisini, так, bu yoqdan boshlaymiz. Impala diska ko'rishingiz mumkin. Yer 20lik, 20lik diska и Nexon balonlar bilan turibdi. N7000 holati вообще ideal. Buni bahosi 620 dollar. Undan ham kelishib beramiz kelsangizlar. И так, keyin 17lik diska balon, Hilo balonlar bilan turibdi. 17lik Gentrani 17lik varianti. Buni bahosi, так, 4 million so'm bo'lsa berib beramiz. Установка lari bilan, балансировка lari bilan aytib beramiz. Bunda 5 yulduz Vossen diskasi, keyin Argosda ham baloni. Balon ham holati идеальный, нормальный hammasi. To'rtisi, buni bahosi 3 million so'm bo'lsa berib beramiz. 3 million so'm tekis установка, балансировка ham mavjud bilan. Bu, так, bu sotildi. Bu yoqda 20lik paket, buni ham ko'rishingiz mumkin. Brabus diskasi Winrun balonlari bilan 245 40 20 razmerdagi 40 protektorli balon. Buni 500 dollar bo'lsa berib beramiz. 20lik umuman bo'lishi mumkin emas. Hozir tozasidan kelsangizlar, так, 1500, 1200, 1300 atroflari bo'ladi. 500 dollar mutdan bu. И bu yoqda ham Gelik dizayn bor. Bu BYD'lara, BYD Han, BYD Champion, ishqilib ko'p narsa, ko'p mashinalarga tushadi, do'shki netilgan, zo'tilgan. Ko'p mashinalar bo'ladi. И GT balonlari bilan turibdi. 255 45 20. GTO'ning родной baloni. Buni ham holati вообще zo'r. Bahosi, так, buni ham 500 dollar aytib beramiz. Так, bu yoqda Kia K5 ni 17lik varianti bor. Diskasi, o'zini родной diskasi и Grand Truck balonlari bilan turibdi. Razmeri 215 60 17 razmerdagi elcha dishli balon. Holati вообще ideal. Ko'rsatdingmi protektorlarni? Protektorlar вообще четкий, ideal. Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan. Bahosi, так, 450 dollar bo'lsa, shirtalar beramiz. Nah. Так, bunda esa Kia Sonnet'ni diskasi bor. Ko'rishingiz mumkin. Так, bu eng fullini diskasi Bars balonlari bilan turibdi. 215 60 16 razmerdagi balon. Чистый shu nereden kelgan, zavoddan, kompaniyasidan kelgan, to'g'ri bizga yaqinda yechib olamiz. Dan 18lik diska balon qo'yib berganmiz. Bahosi, так, buni 300 dollar bo'lsa berib beramiz. Shirta. 300 dollar mutdan bu. Kia Sonnetchilarga ko'rma bu videoni. Bunda Lassa balon turibdi. Всесезонный balon. Holatini qaranglar. Масло deydi-ku. Top shunday. 185 65 14 razmerdagi balon 1 million 100 ming so'm bo'lsa, установка si bilan qo'yib beramiz. Bu yoqda ina масло deb imon aytadilar ina. Endi bu чистый масло. 12 родное 195 55 16 razmerdagi balon. Dim katta balon emasdan, нормальный o'rtacha. Yozda desa bo'ladi. И bu yoqda 215 55 17 Goodyear Trekkerni родной baloni holatini ko'ringlar. Ya'ni bu chiziqlarga yetmagan даже. Nuqtalar ham bor. Buni bahosi 1 million 200 ming so'm berib beramiz установка lar bilan. Bundan bor, bu sal yurgani, buni краска si ketgan просто buni. Краска si ketgan, а так nuqtalari bor. Buni ham shu bahoga beramiz. Так, bu yoqda Cobaltni baloni bor. Родной Continental 195 65 15 масло bor. Масло bor, ko'pmizdan уже. Shuning uchun масло. Так. Ha, bahosi 800 ming so'm berib beramiz. 800 ming so'mga 4 balon. O'ylab ko'ringlar. Bunda Bas Trekker LS'larni родной baloni 215 60 16 razmerdagi balon qidirib yurgan odamlar bo'lsa, videoni сразу yuborib qo'yinglar. Yana bunda turibdi tayyor. Keyin bu yoqda Hyundai Tucson'ni родной bor. Hyundai Tucsonchilarga yuborib qo'yinglar buni. Родной diskasi, родной baloni Nexon GTX корейский balon bu. Balonni ahvolini qaranglar, вообще toza narsa. Buni puli 400 dollar bo'lsa, berib beramiz. BYD Chazorni diska baloni 225 60 16 razmerdagi balon. Bu ham вообще toza, holatini qaranglar. Вообще zo'r. Buniki 300 dollar ekan. 300 dollar bo'lsa berib beramiz buni ham. Keyin bu yoqda Depalni S03 emadi u? S03 ni родной baloni bor. GT. Вообще bu ham dim toza, shunday nereden kelgan? Depaldan сразу yechib boqqanmiz. Шум bermaydi bu balon, dim yumshoq balon. 300 dollar ekan. Toza, toza emas. Bu ishmac emas. Масло bu. Endi BYD Championning родной baloni, buni 1 million so'mga berib beramiz. Sizlarni kutib turibdi bu BYDchilar. Ha, bu yoqdan bayanında. Bu. Bu JAC M3 ni diska baloni. Shu diskasini yo'qotganlar bo'lsa, yo sindirganlar bo'lsa, Ana shundaylar bo'lsa, telefon chiqarasizlar, pastda nomerlarni yozib qo'yamiz. И keyin bu depalni родной diskasi ham bor, xohlasangizlar. Depal olgan vaqtda qalpoqi bilan chiqadi-ku, shu vaqtda bizlar murojaat etsangizlar, родной diskasini ham beramiz. И так. Monza. Monzani diska родной balon ham bor. Родной baloni, родной diskasi. 17lik, 18liklarda yurgan opa ukalarimiz, singillarimiz bo'lsa, shuni olib qolamizda, buni ko'rsatib deb beramiz. Bu ham maslarak. Lekin bahasi так 2,5 million so'm diska balon. Shokolad baho. Sizlarni do'konlarimizda kutib qolamiz. Pastda nomerlarni yozib o'tamiz. Telefonlashib kelaverasizlar. Balon markazi Delmar hamma bir qadam oldinda deymi? Usta buva, sizlarni kutib qolamiz.